Yuzga upa surmasdan to'lin bo'ldi Zebojon. 18ga kirmasdan kelin bo'ldi Zebojon. O'tiribman endi jim keksa onam oldida. To'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib qoldida. O'tiribman endi jim keksa onam oldida. To'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib qoldida. Men ne derdim, nima dey, olov edik, sho'x edik. Zebo bilan erinmay 10 yil birga o'qidik. Men ne derdim, nima dey, olov edik, sho'x edik. Zebo bilan erinmay 10 yil birga o'qidik. Eski maktab alvido, xonalari tor edi. O'rtamizda bir Xudo, bir siyohdon bor edi. Eski maktab alvido, xonalari tor edi. O'rtamizda bir Xudo, bir siyohdon bor edi. Yuzga upa surmasdan kelin bo'ldi Zebojon.